Barchangizga assalomu alaykum, qadrli React dasturchilari. Bugungi darsimizda Raising and Handling Events mavzusini o'tamiz. Ko'p kuttirmayman. Darsga tayyormisiz? Qani unda boshladik. Bizlar oldingi darsda state va propsning farqini tushunib olgan edik. Bugungi bo'limimizda Raising and Handling Events, ya'ni voqealarning ushlanishi va o'sha ushlanishi nima uchun bunday yozilishi kerak, sintaksis nima uchun bunday bo'lishi kerak degani o'rganamiz. Keling, bugungi darsimizda nimalar qilishimizni qisqacha aytib o'tay. Biz quyidagi delete degan buttonni qo'shamiz va delete degan buttonimiz bosgan holatda quyidagini o'chirish kerak, ya'ni joriy turgan o'zini o'chirish kerak. Mana shu counter degan komponentani o'chirishimiz kerak. Biz buni refresh berib React DevToolsni ochamiz. Mana quyidagini buning uchun inspect qilishim kerak. Inspect qo'taman va bu joyda components bo'limini tanlayman. Mana bizda ko'rayotgan bo'lsangiz, mana birinchisi turibdi, to'g'rimi? Endi buni bosadigan bo'lsam, bu joyda mana 2 dan boshlandi, ya'ni birinchisi uj o'shdi. Yana bosadigan bo'lsam, keyingisi o'shdi, keyingisi va keyingisi, ya'ni bu joyda hech qanaqa counter qolmadi. Ya'ni xuddi shu narsani endi biz kodda yozib ko'rsatamiz va nima uchun bunda yozilish kerakligini tushuntirib o'taman. Xo'p, kodimizga o'tadigan bo'lsak, men quyidagi kodni yozganman. Bu joyda handle increment, bu ya'ni counterni o'zidagi increment qilish uchun, bu joyda button yaratganman, bu delete button. Bunga props ko'rinishida onDelete degan metod kelyapti, ya'ni funksiya kelyapti. O'sha funksiya bu joyda yaratilgan handle delete, mana sintaksisini ko'rayotgan bo'lsangiz, handle delete, ya'ni delete ni ushlash. Bu joyda onDelete, ya'ni delete ni ishlatish. onDelete, ya'ni delete ni yoqish. Delete ni bosgan paytda biz delete ni ishlatib yuboramiz. Va counter degan komponentimizda o'sha propsdan keladigan delete ni chaqiramiz. Keling, endi buni boshidan yozishga harakat qilsak. Dasturimizni to'la oldingi holatiga olib keldim. Endi buni kodini yozishni boshlasak ham bo'ladi. Buning uchun VS Code ga o'tamiz va VS Code da counters degan komponentimizda bitta funksiya yaratamiz. Bu funksiyamiz handle delete, ya'ni bu funksiya delete ishini qiladi. O'shaning uchun handle delete, ya'ni delete ni ushlash. Bu shunchaki yaratamiz. Error function qilib, buni bilasizlar sababini, darsda aytib o'tganman. console.log click get the delete button, ya'ni bosildi delete button degan ma'noda. Endi bu funksiyani nima qilamiz? Handle delete ni jo'natib yuboraman counterga. Handle delete, delete va handle delete. Mana bu joyda handle delete ni jo'natdim. Buni oldiga this qo'yib qo'yish kerak. O'shandagina ko'radi. Endi bu joyda counterda nima qilamiz? Bitta button yaratamiz. Mana bu children o'chirib tashlasam bo'ladi. Bu oldingi darsda edi. O'chirib tashlaymiz. Va button yozaman mana. Button točka qisqa ko'rinishda button, button danger točka m2 adashmasam shu bilan yakunlanadi va bu joyga delete deb yozib yuboramiz. Delete. Mana buttonimiz tayyor, to'g'rimi? Endi bu yerga o'tadigan bo'lsak, mana delete degan buttonimiz bor. Shunchaki buni on klikiga hech qanaqa funksiya bermadik hali. Endi bunga funksiya beramiz. Buning uchun bizda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bunga o'tadigan bo'lsak, mana handle delete degan funksiya propsda kelgan, to'g'rimi? Endi React DevToolsdan juda ko'p foydalanamiz, o'shaning uchun buni yaxshilab o'rganib olingizlar. Debugging React apps buni darsini tag lavhada qoldiraman, bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Handle delete. Endi bu yerga o'tamiz va bunga on klikka metod beraman. On klik this.props.handledelete handle delete. Mana handle delete. O'sha funksiyani ishlatamiz endi. Console'ga o'tib turaman va bosib ko'rsaman. Nima bu? Refresh beraylikcha bo'ldi. Yo'qolib ketdi. Oldingi errorlar adashmasam, delete ni bosadigan bo'lsam, click get delete button, ya'ni button bosilganini bildiryapti. Endi bu joyga shunchaki o'sha bosilgan nimani ID'sini jo'nataylik. Ya'ni bu joyda keladigan, ya'ni countersda keladigan ID'sini jo'nataylik. Ya'ni qaysi bosilganligini bilish uchun. Chunki biz o'chirishda qaysi aynan bosilganligini o'chirishini bilishimiz kerak, to'g'rimi? Buni bosadigan bo'lsak, buni emas, aynan shuni o'chirishimiz uchun bizga ID'si kerak bo'ladi. Buning uchun biz countersimizni counter komponentimizga ma'lumotimizni jo'natamiz, ya'ni ID'mizni ham jo'natishimiz kerak. counter.id, to'g'rimi? Mana bu counter bularning ID'si, ya'ni 1 2 3 4. Va bu joyga mana kelsin counter ID degan kelsin. Counter ID degan o'zgaruvchi kelsin. Va bu joyga yozamiz ID teng plus counter ID. Mana o'shani chiqazib ko'rsatamiz endi. Buning uchun biz counter degan komponentimizda bunga ID berib olishimiz kerak, to'g'rimi? Yo, kechirasizlar. Bu joyga berib olishimiz kerak edi. Buning uchun biz darsda aytib o'tdim, qanaqa qilib berib olish kerakligini. Bu joyga mana this.props.id o'shani berib yuboramiz, xolos. Bu joyga o'tadigan bo'lsam, mana refresh beraman va buni bosaman, mana click get button, click get delete button id tor.
Buni bosadigan bo'lsak 3, 2 va 1. Endi biz nima qilamiz? Buni o'chirishimiz kerak. Buning uchun funksiya yozamiz. Keling, bu funksiya yozishdan oldin bizga buni nimaga bunday yozayotganimizni tushuntirib o'tay. Tasavvur qiling, bizda 2 ta komponenta bor. Ya'ni bizga yozayotgan 2 ta komponenta. Bittasi counters, ikkinchisi counter komponenta. Ya'ni bu counter komponenta counters komponentaning ichidagi bitta child, ya'ni bitta counter komponenta. Endi biz counter komponentadan turib counters komponentaga murojaat qilishimiz kerak. Ya'ni biz counters komponentadagi counterslar listini bittaga kamaytirishimiz kerak. Buning uchun biz delete funksiyasini bosamiz. Ya'ni biz counterga, counters ga murojaat qilishimiz uchun bu strelkani qo'ydik va biz bu joyda onDelete degan funksiyani ishlatishimiz kerak, to'g'rimi? Delete bosilgan payt. Va bu nima qiladi? HandleDelete degan counters ichidagi funksiyani ishlatadi. Ya'ni bundan sezilyaptiki, bizdagi handle bu delete ni ushlash, bizga jo'natadigan propsdagi onDelete esa bu delete ni yoqish. Bizda delete ni yoqish va delete ni ushlash. O'sha ikkita narsa doimo bir xil ishlaydi. Bu endi qanaqa ishlaydi deyishingiz mumkin. Endi bu yerda umumiy holda ko'rsatamiz. Bizda counters va counter degan komponenta bor. Biz endi counters komponentaning ichidagi ma'lumotni o'zgartirish uchun biz counterga handle event, ya'ni event deganda umumiy ma'noda aytayapman. Delete bo'ladimi, increment bo'ladimi, handle event ni jo'natamiz. Bu bizga counter komponentaga props ko'rinishda keladi. Biz ham xuddi props ko'rinishda jo'natdik va biz buni delete ni bosgan payti, ya'ni ixtiyoriy event ni bosgan payti counters komponentaga murojaat qilish uchun callback funksiya o'rnini ishlab beradi. Ya'ni biz jo'natgan handle events funksiyasi bizga counterga callback funksiya bo'lib keladi. Ya'ni biz handle event ni bosgan payti, ixtiyoriy event ni bosgan payti o'sha callback funksiya ishlaydi. O'sha natijasida biz counters ichidagi ma'lumotni o'zgartirishimiz mumkin. Buning boshqa iloji yo'q. Ya'ni biz state bu countersdagi state ni o'zgartirish orqali boshqatdan life cycle metodlar orqali render funksiya ishlaydi va boshqatdan counter komponentda chizilish natijasida bizdagi umumiy props o'zgargandek tuyuladi. Aynan mana shu narsa raising and the handling events hisoblanadi. Biz hozir bu joyda yozgan sintaksisimiz sal xato, ya'ni bu joyda handle delete emas, on delete deb berishimiz kerak. Keling, buni on delete ga o'zgartiramiz. Ya'ni buni bilish uchun sababini aytib o'taman. Bu onDelete bu jo'natadigan komponentingizdagi props, ya'ni bu o'sha eventni yoqish uchun. Tushunali? onDelete bu delete ni yoqish degan ma'noda. Bu joyga mana endi handleDelete emas, onDelete deb chaqiramiz. onDelete. onDelete. Tushunali? onDelete. Va bu joyda sezayotgan bo'lsanglar, value'ni ham ID'sini ham jo'natyapmiz. O'shani umumiy counter ni o'zim jo'natib qo'ysak ham bo'ladi, to'g'rimi? Shunchaki ikkita narsa jo'natgandan ko'ra bitta narsa jo'natamiz xolos. Mana counter. Shunchaki endi bu joyda sintaksisimiz o'zgaradi. Bu joyga kelgandagi value emas, bu joyga endi counter.value deymiz. Mana bu joyda aytamiz. props.counter.id. Mana bu turaveradi. Bo'ldi. Hammasi ishlaydi endi. O'tkazadigan bo'lsak, boshqatni ishlatib ko'ramiz. Mana delete, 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 delete. Keling, endi shu narsani biz funksiya ko'rinishida yozik. Yozaylik, to'liq bitkazaylik, ya'ni counters dan olamiz. Counters va bu bizga nima qiladi? Tochka state ni filtratsiya qilib beradi. State counters ni filter qilib, ya'ni filterni aytib o'tgandim qanaqa ishlashini, biz bundagi ID ni olamiz. Counter ya'ni ID si teng bo'lmaganlarni olamiz. Tochka ID teng bo'lmagan hammasini jo'nat, ya'ni counter ID. Bizda bosiladigan ID ma'lumoti keladi, to'g'rimi? Bu joyda har bir counter alohida yurib chiqadi. Bu uchun va qolgan hammasi uchun. Bu joyda aytamiz, bizdagi har bir ID to'g'ri kelmaganini qaytar. Ya'ni biz bosgan ID-likka to'g'ri kelmaydigan jamiki ismini qaytar. Agar biz birinchisini bosadigan bo'lsak, biz bu yerda ID 1 ni olamiz. Bu yerga 1 keladi va bu sikl aylanadida faqat biz mana shundan boshqa barchasini olamiz. Quyidagi uchchalasini qaytaradi. O'shaning uchun bizga counters qiymatimiz o'zgaradi. Faqat uchchalasi qoladi. Endi biz buni setga this set state qilib qo'yishimiz kerak. Qo'ydik. Endi kodimizga o'tib ko'radigan bo'lsak, delete ni bosish orqali biz o'zgartirishimiz mumkin. Mana ikkalasini oshirib ko'raman va bosish orqali biz ishimizni yakunladik. Mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi, qadrdonlar. Raising va handling events mavzusi sizga ma'qul bo'ldi degan umiddaman va bundan men o'zim juda-juda xursandman. Qadrdonlar, sizni keyingi videoda albatta kutib qolaman.